avtomashinalar. Bu mexanika ham bu? Mexanika. Mexanika avtomat. Mexanika avtomat. Mexanika yutdi. Dissetni mexanika yutdi. Mexanika yutib qo'ydi-ku. İkalasi mexanika ham bularni? İkalasi ham avtomat. Ha, bu avtomat. Bu mexanika edi. Bu mexanika nariga avtomat. Ha, bu mexanika edi. 055 mexanika. Nexia shular. İkalasi ham avtomat. Urus nariga tezroq qo'zg'alib ketdi. Abamitda avtomat.